Diqqat, shoshilinch xabar. 31 dekabrdan 10 yanvargacha aholiga xushxabar. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like bosib qo'yishni unutmang. Diqqat, Uzbekistan Airways 31 dekabrdan 2023 yil 10 yanvargacha barcha aviaqatnovlar uchun 10% chegirma e'lon qildi. Bu xushxabarga like bosing va barcha yaqinlaringizni ogohlantirib qo'ying. Eng so'nggi yangiliklarni bugungi xabar kanalidan kuzating.